Xabaringiz bormi yo'qmi bilmadim-u, lekin yaqin oradan boshlab hattoki elektromobillarga ham bojxona boji joriy etilishi kutilmoqda. Shuning uchun bu degani 25-yildan boshlab elektromobillar narxi azgina ko'tarilishi mumkin degani. Undan tashqari bizni avtosalonimizda yangi modellar hamda yangi narxlar mavjud. Kelinglar bugun siz bilan bizni avtosalonimizda bor avtomobillar hamda ularni narxlari bilan tanıştırıp otaman. Mesela Jag GS6 bu avtomobillerini hammasini yaxshi bilsangiz kerak. Bu maşından narxini aytib o'tib ketaman. Yili 23'lar 318 milyon somdan. Eğer yili 24'ini olaman deseniz şu paytgacha 330 milyon sotilayotdi. 327 milyonga mana şu avtomobilni xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, keyingi maşinalarimizdan BYD Seal 700 km yuradigani. Bu maşinani ham siz anchigina tushgan narxda olishingiz mumkin, ya'ni 39 mingga mana shu eng full pozitsiyasi, ya'ni bir motorlikni eng fullini salonimizdan olib chiqib ketishingiz mumkin. Keyingi avtomobil BYD Han Limited Edition. Bu avtomobil 60 ming dollarga yaqin bo'lgan pulda sotilardi. Hozirgi kunda esa bu mashinani siz bizdan 49 mingga avtosalonimizdan olib chiqib ketishingiz mumkin. Hammasi tayyor. BYD Seal, Han, mana bu GS6 lar hammasi shot spravkali mashina. Bu Jag G7. Bu maşinani siz 253 milyonga xarid qilishingiz mumkin. Hamda buni yili 24 versiyasi ham mavjud. Uni narxi 265 milyon somni tashkil etadi. Keyingi maşina BYD Yuan Plus 5-inchi pozitsiyasi, eng full varianti. Bu maşinani siz tayyor holatda 25 mingga sotib olsangiz bo'ladi. Buni xuddi shunaqa qora rangi bor, uni ham ko'rib o'tamiz. Xo'p, keyingisi yana Jag G7. Aytib o'tamanki, BYD Yuan Plus hamda BYD Tang elektromobillarimiz bizda faqatgina naqdga sotiladi, chunki u avtomobillar to'g'ridan-to'g'ri bojxonaga yetib kelgan hamda prямой mijozni nomiga rastamoshka qilinadi, shuning uchun. Keyingisi Jag GS6, bu haqida ham aytib o'tdik. Bundan keyingi mashinalarni ham sekin ko'rib chiqamiz. Mana shu ixchamgina shaharbob bo'lgan Changan BMW elektromobilni esa 13300ga xarid qilishingiz mumkin. Keyingi avtomobilga o'tamiz. Keyingi avtomobil BYD Chazor, bu mashina gibrid hamda buning narxi 24800 tashkil qiladi. Xo'p, keyingi avtomobil bu Kai X3 Pro elektromobili. Bu mashinani siz har xil to'lov usulida xarid qilishingiz mumkin, chunki bu mashinani agar naqdga olaman desangiz, prямой nomingizga rastamoshka qilinadigan varianti bor. U arzonroq chiqadi, ya'ni 23 mingga xarid qilishingiz mumkin. Agarda shot spravka bilan olaman desangiz, 24 mingga mana shu elektromobilni olib ketsangiz bo'ladi. Boya aytganimdek, BYD Yuan Plus'ni qora rangidan ham bizda sotuvda tayyori bor. Bu mashinaning narxi 25200. Bu mashina xuddi o'shunaqa xarakteristikalarga ega, ya'ni 5-inchi pozitsiyasi bilan bir xil bo'ladi. 510 km bitta zaryadda bosib o'tadi. 60 kilovatli batareya bilan jihozlangan, 204 ot kuchi hamda salonlari polnosti qop-qora qilingan, juda ham akkuratli hamda chiroyli bo'lib ko'rinadi mashina. Bu ham sotuvda tayyor, bittigina qoldi xolos. Keyingi avtomobil BYD Tang. Bu mashina 7 kishilik oilaviy elektromobil. Bitta to'liq zaryadda 730 km masofa bosib o'ta oladi. Kerak bo'lgan hamma komfortlari bor. Bu mashinaning narxi esa 41 ming. Adashmasam 41 ming. Bu mashinaning narxi 41 ming. Keyingi mashina bu Beijing EU5 elektromobili. Bu mashinani ham biz anchagina ko'p ko'rsatganmiz. Bu mashinani siz halol nasiya savdoga ham xarid qilishingiz mumkin. Shundoqqina hech qanaqa bank, hech qanaqa leasingsiz mashinani olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni mashinaning narxi 23 ming bo'lsa, 23 ming taxminan yoki 13 ming yoki 12 mingini berib, masalan 12 ming bersangiz, qolgan 11 mingini 18 oygacha bo'lgan muddat davomida bo'lib bersangiz bo'ladi. Ya'ni hech qanaqa bank aralashmaydi, shundoqqina mashinaning pulini o'zini bo'lib bersangiz bo'ladi. Keyingi avtomobil bu BYD Seal'ni 220 ot kuchligi hamda bitta to'liq zaryadda 550 km masofa bosib o'tadigan varianti. Bu mashinaning narxi 34 ming. Bu ham sotuvda tayyor. Bemalol kelib ko'rib ketsangiz bo'ladi hamda agar mana shu barcha aytib o'tgan elektromobillar narxlari sizga ma'qul kelmaydigan bo'lsa, avtosalonga keling, barchasini ustida turib savdolashib, bemalol narxlaridan ham o'tib berishimiz mumkin. Keyingi avtomobil bu Jitaur bo'ladi. X70 plusni full varianti, ya'ni 7 kishilik 1.6 turbinaliyi. Bu mashina ham sotuvda tayyor, 30 mingga mashinani tayyor holatda olib chiqib ketishingiz mumkin. Undan tashqari bizda ko'chada yangiliklarimiz ham bor, ularni ham ko'rsatib o'taman.
Bilasiz, yaqin oradan bizni YouTube kanalimizda yuk avtomobillarini ham obzorini ko'rgansiz degan umiddaman, chunki bizda yangi modellarimiz bor. Masalan, Faton kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan mana shunaqangi Miller deb nomlangan mini gruzoviklar bor, hamda buni ukasi bo'lgan Trackmate degan gruzovik ham bor, hamda qo'shimchasiga Jack tomonidan ishlab chiqarilgan Bartavoy gruzoviklarimiz bizda sotuvda mavjud. Ular narxlar bilan sizni tanishtirib o'taman. Faton Miller narxi 250 million so'm. Faton Trackmate 2 ning narxi 205 million so'm. Agarda siz Jackni Bartavoy avtomobilni xarid qilaman deydigan bo'lsangiz, Jack X200 Bartavoy ning narxi 248 million 640 ming so'mni tashkil etadi. Barchasini shartnomasi albatta o'zbek so'mida ko'rsatilgan bo'ladi. Undan tashqari bizda bu yoqda boshqa turdagi yana kichkina gruzovikchalarimiz bor. Masalan, Victory nomli gruzovigimiz bor. Bu yoqda tepada joylashtirilgan. Bu mashinaning narxi bitta kabinaligi 14 ming, hamda buni ikkita kabinaligi ham bor. Agarda Victory'ning ikkita kabinaligini olaman desangiz, 14500 ga mana shu mini gruzovikni xarid qilishingiz mumkin. Albatta, bu mashinalarni yuk ko'tarishini hamma to'liq ma'lumotlarini YouTube kanalimizdagi videolarda ko'rib borishingiz mumkin. Batafsilroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizning raqamlarimizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozirda bizda tugayotgan mashinalardan, ya'ni Jack M3 minivanlarimiz adashmasam sanoqli 4ta 5ta qoldi xolos. Bu ham aniq emas, chunki ular o'zi oxiriga yetib qoldi. Masalan, Jack M4 11 kishilik, 9 kishilik mexanikasini olaman desangiz, o'zi iloji yo'q, bu mashinalardan qolmadi. Hozir faqatgina M4 ni avtomatidan bor, hamda Jack M3 lar qoldi. M3 lar ham sanoqli qoldi. Shuni ham aytib o'taman. Jack M3 larning narxi 19300 bo'ladi. Jack M4 avtomatlarning narxi bo'lsa 27800. Boya aytib o'tgan yuk avtomobillardan biri bo'lgan mana shu Faton Trackmate bo'ladi. Yana qaytaraman, bu mashinaning narxi 205 million so'mni tashkil etadi. Kitobida 1 tonna 800 yuk, kilogram yuk ko'taradi deb yozilgan. Juda ham zo'r ko'rsatkich narxiga yarasha. Agarda sizga mana shu videoda ko'rib o'tgan elektromobil, yengil avtomobil yoki mana shunaqa mini gruzovikalardan qaysidir bittasi yoqqan bo'lsa, bemalol bizni raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizni menejerlarimiz doimo sizni xizmatingizda. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa, like hamda podpiska tugmalarini bosishni unutmang. China Motors'da qoling. China Motors xalqdan lavo.